Judayam xursandman, mana kuni kecha jahon chempionatida ikkinchi kumush medalim qo'lga kiritdim. Albatta ozgina xatoga yo'l qo'ydim, o'ylaymanki bu xatoni olimpiadada to'g'irlab vatanimizga oltin medal bilan qaytishga harakat qilaman. Oldimizda olimpiada o'yinlari turibdi. Biz uchun katta test sinovi bo'ldi bu musobaqa. Ishlashda davom etamiz. Xudo xohlasa yurtimiz bayrog'ini hamisha yuqori qaytarib kelamiz. Komandamiz bilan jamoaviy bahslarda ham ishtirok etamiz, mix bahslarda. Unda ham O'zbekiston bayrog'ini yuqori ko'tarib, yana bitta litsenziya bilan olimpiada o'yinlariga qatnashish niyatimiz bor. Keyingi kunlarda qatnashadigan barcha dzyudochilarimizga o'z nomimdan omad tilab qolaman.